tadbirkor hisob kitobli tavakkalchi, yangilik va rivojlanishga intiluvchan, mustaqil va mas'uliyatli qarorlar qabul qiladigan va ularning oqibati hamda natijasini oldindan ko'ra oladigan shaxs hisoblanadi. Qiziqlik Bobur Abrayevning faoliyati ham bunga misol bo'la oladi. U pul topish, oilasiga yordam berish maqsadida bir necha yil oldin Qo'qon shahridagi mebel mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi korxonada oddiy ishchi bo'lib ishlaydi. Bu jarayonda turli mebellar yasashni mukammal o'rganadi. Hozirda esa yakka tartibdagi tadbirkorligini ta'sis etib, uni ro'yxatdan o'tkazdi va mustaqil ish yuritmoqda. Asosan ishlab chiqarishga endi mebelni biz asosan endi o'zimiz xalqimizga kerakli. Mana ofis mebellari yo bo'lmasa mana kelinlarga xohlagan mebel. Xohlagan mebel, yumshoq mebel deysiz mana odamlar. Mana o'shaga mana shuna mebellar ishlab chiqaryapmiz. Asosiy ishimiz endi bu sifatiga qarab sifatli narsa chiqarishga harakat qilamiz. Hayvon mahsulotlarini endi bozorlarga olib chiqamiz. Bozor, ha, mahalliy bozorga olib chiqamiz. Olib chiqamiz, sotamiz. Qilgan foyda mana ikkita ish nafarim bor, ikkovga ham endi nimaga qarab oylik oladi, ishga qarab 2.5 milliongacha oylik olgan. Bobur Abrayevning ta'kidlashicha, ishlab chiqarish uchun yetarli shart-sharoitlar bo'lmasa, ishni rivojlantirish qiyin. Shundan kelib chiqqan holda mamlakatimizda yosh tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Unga ham ishini rivojlantirishi uchun ana shunday qo'llab-quvvatlov ayni muddao bo'ldi. Bu mebel endi oldindan bizga endi bir o'qishga borib, bu narsani o'rganib kelganmiz. O'rganib kelgandan keyin yoshlar agentligi keldi mahalla tomonidan. Prezidentimizga rahmat, mana shuncha nimalar qilgan ekan yoshlarga keldi, shuni bir sal bir kengaytirib nima qil degan maqsadda taklif kiritildi bizga mahallamizga. Keyimiz bo'pti deb buni endi bir katta artirib sal yana ishlarimiz yuritib, asosan mana bizga taklif aytdi, subsidiya beryapti, nima qilyapti, managa kreditlarni to'g'irlab berdi. Shularni olib, mana hozir imtiyozli kredit olib ishni boshladik. Moskvada ishladik. Mebel sexida yo'da ham shu mutaxassis bo'lib, mutaxassis sifatida chaqirgan yo'q. Endi o'zimiz borganmiz. Davlat tomonidan bormaganmiz, o'zimiz borib ishladik. Bu yerda ham topsa bo'lash bo'ldi. Faqat ishlash kerak. Bu yerda mebellar mebel qildik, yumshoq mebel qildik, qattiq mebel hammasidan bordi. Mana shu narsani o'zimizga kiritib, yangilik qilib qilyapmiz mana do'konlarga qo'yib sotyapmiz. Ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'ygan tadbirkor ikkita ish o'rni yaratib, shogirdlariga ham hunarmandchilik sir-sinoatlarini o'rgatib kelmoqda. Bizning e'tiborimizni tortgan bu jamoada o'g'loyning mebel yasashda erkaklar bilan teng ish olib borishi bo'ldi. Qiz bola bo'lishiga qaramasdan uskunalarga erkin ishlashi, mebellarni pardozlash, ularga turli xil bezaklar, naqshlar chizishi uning bu kasbini katta qiziqish bilan mukammal o'rganganidan dalolatdir. Asosan hamma ishlar qo'limdan keladi. Prosta kromkalarga, mana bu chekkasiga yopishtirishga, mana bunga yopishtiriladi. Kromka tik bilan yopishtiriladi. O'shaning uchun keyin hamma stanoklarni ishlatish qo'limdan keladi. Yaxshi ko'raman. Asosan menimcha ayollar uyda yumushidan ko'ra menga mana shu ish ko'proq yoqadi. Ozgina qo'rqinchliroq bo'lishi mumkin. Ishlayotganda mana bu aylanishlar, tezliklari, lekin qiynalmayman. Asosan o'zim bo'lak qilganlarim yengil-yelpi manaqa zakaz beradi, patin, oyoq miyim taxlagichlar. Keyin oyna manaqa devorga osiladigan oynalar bor, ramkarlik. O'shalar. Joy kelsa akam bilan birga mana bularni ham o'zimiz terganmiz boshda oldingi chiqqanlarni. Nimada? Kiyimxonalarda, katta kiyimxonalar. O'zimiz mana shu qotirish, terish, tish bo'lsa hammasini qilamiz. Faqat yo'rig'ini ko'rsatib, tog'im yo'rig'ini ko'rsatib tushuntirib qo'yadi, qilamiz. O'g'loy faqat mebel ishlab chiqarish bilan chegaralanib qolmagan. U tumandagi kasb-hunar kollejida tikuvchilik yo'nalishida ham tahsil oldi. Yosh bo'lishiga qaramasdan ota-onasiga moddiy tarafdan ko'mak bermoqda. Tikuvchilik bilan o'zi 3 yil kollejni bitirganman, tikuvchilik yo'nalishida. Shrederda kasb-hunarda. O'zim keyin o'qishga topshirmadim. O'qishga topshirishga vaziyatim to'g'ri kelmadi. Hozirda tikuvchilik qilaman o'zimga. O'zimni kiyimlarimni tikib turaman. Bunaqa chetdan zakaz olmayman, chunki vaqtim bo'lmaydi. Ko'proq bu ishga, bu ish yoqadi. Tikuvchilikdan ham ko'ra ko'proq bu ish yoqadi menga.
Bugungi kunda korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar mahalliy xaridorlarning o'zidan ortayotgani yo'q. 3 nafar yoshlar shu yerda ish bilan band. Yosh tadbirkor endilikda ishlab chiqarilayotgan mahsulot turi va salmog'ini yanada oshirish, kelgusida nafaqat mebellar, balki alyuminiy profildan ham eshik va romlar ishlab chiqarishni rejalashtirgan. Aspus endi yana bundan-da yana ko'proq nimalar qilamiz deyapti, qarashamiz deyapti. Xudo xolasa bundan-da ko'proq kattaroq qilib joylarni to'g'rilab qo'ydik. Kattaroq qilib yana ishchi o'rni yaratib 4-5 ta akva sexoch ochmoqchimiz. Yana da ishchi o'rni ochib 4-5 ta kam bir 10 ta ishchi o'rni ochmoqchiman. Hovlimiz kengi, shu yerdan unumli foydalanyapmiz-da. Bir joydan borib bir alindagi turgandan shu o'zimizning joy, mahallamiz obod bo'lsin. Mahallamizga nima qilib maqsadda shu qiziriq qancha nima bo'lsa shuncha yaxshi bizga. Korxona ishchisi Ro'zmamat Oltinov biz bilan suhbatda mebelchilik sir-sinoati bilan o'rtoqlashdi. Uning ta'kidlashicha sandiq, stol, xontaxta, kiyim javoni yu kichik do'mbochkalar yasash uning uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu aslida sandiq bo'ladi. Sandiq, zakaz tushgan sandiqlar yasaymiz. Hozir sandiq yasash jarayoni bo'lyapti. Bu birinchi razmerlar olinadi bunga. Endi har xil zakaz tushadi, katta tushadi, kichkina bo'ladi. Shu razmerni olib turib, keyin buni kesib tayyor holda hammasi o'z atdelni mana bu oyoqlar atdelni bo'ladi. Bu tepasi bor atdelni mana. Hamma joy atdelni bo'ladi. Kesib olib turib, mana stanovda kesamiz o'zimiz. Bu zamonaviy MDF'lardan bo'ladi. Oldin faqat taxtalardan bo'lgan. Taxtadan bunaqa gullar, bunaqa nar chiqmaydi-da. Abo yopishtirish kerak. Ya bunda bo'lsa abo shart emas. Tayyor materialni o'zi keladi. O'zingiz yoshingiz necha? Meniki 25 ta. 25 yoshdasiz. Bu kasbni kimdan o'rgangansiz? Kas, mana shu akamizdan kelib o'rganib, mana shu yerda ishlayapman hozircha. Mana Rossiyada ham ishlab keldik, hunarlar o'rganib. Mana ish bo'lib turibdi, yaxshi o'rganyapmiz. Ishlasa bo'ladi, yoqayapti mana ishimiz. Yoqqani uchun ishlab turibmiz. Shu hunarlik kishi xor bo'lmas, mana ishlayapmiz. Yosh tadbirkor Bobur Abrayev bilan gaplashganimizda u yoshlar uchun imtiyozli kredit olib, hovlisidan kichikroq bir sex qurish va zamonaviy asbob-uskunalar istagida ekanini bildirgan edi. Keyinroq usta o'z maqsadiga erishdi ham. 33 million so'm kredit hisobidan qurilgan sexga asbob-uskunalar olib kelindi. Ustaning orzusi ro'yobga chiqdi. Bog'iston mahallasidan mebelchilikni yo'lga qo'ydi. U kelgusida o'z tadbirkorligini kengaytirish, ishchilar sonini yanada ko'paytirish niyatida.